Hi dear students, how are you? Today our new topic is the passive for different tenses. Assalamu alaikum, hurmatli o'quvchilar. Bugungi darsimizda passive voice, ya'ni mashg'ul nisbatning turli xil zamonlarda tuzlanishini o'rganamiz. O'tgan darsimizda passive voice'ning present simple, past simple hamda future simple shaklini o'tgandik. Bugungi darsimizda esa present continuous, past continuous, present perfect, past perfect models va going to uchun tuzlanishini o'rganamiz. Birinchi mavzumiz the passive for present continuous. Ya'ni present continuous hozirgi davomli zamon uchun majhul nisbat. Formulasi quyidagicha bo'ladi. To be plus being plus verb 3. Ya'ni to be am is are plus being plus feeling uchinchi shakli. Firstly, we'll learn active voice, active sentences, then turn to passive voice, passive sentences. Birinchi navbatda aktiv gaplarni va ushbu gaplarimizni passive voice, ya'ni majhul nisbatda o'rganamiz. Firstly, it is affirmative sentence, ya'ni darak gap. My sister is sending the invitations. Singlim taklifnomalarni jo'natyapti. Ya'ni bu present continuous, hozirgi davomli zamon hisoblanadi. Endi xuddi shu gapimizni passive voice, ya'ni majhul nisbatga o'zgartirsak, quyidagicha bo'ladi. The invitations are being sent by my sister. Taklifnomalar singlim tomonidan jo'natilyapti. Ya'ni quyidagi formula bo'yicha gapimizni tuzib oldik. Are, to be, ya'ni being va feeling uchinchi shakli. Sent, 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 ya'ni sent so'zida oxirida t bo'ladi verb 3da. Demak, passive, ya'ni majhul gapimiz quyidagicha bo'ladi. Taklifnomalar singlim tomonidan jo'natilyapti. Next turn is negative sentence, ya'ni inkor gap. My sister isn't sending the invitations. Singlim taklifnomalarni jo'natmayapti. The invitations aren't being sent by my sister. Taklifnomalar singlim tomonidan jo'natilmayapti. Bu quyidagi gapimiz esa inkor gap hisoblanadi. Next turn is interrogative sentence, ya'ni so'roq gap. Is my sister sending the invitations? Singlim taklifnomalarni jo'natyaptimi? Are the invitations being sent by my sister? Taklifnomalar singlim tomonidan jo'natilyaptimi? Majhul nisbatdagi so'roq gapimiz. Inkor gapimizda to be dan so'ng not qo'yamiz. So'roq gapimizda esa to be egadan oldinga, majhul gapimizda esa objectdan oldinga chiqadi. Now we'll learn the passive for a past continuous. Endi o'tgan davomli zamonimiz uchun majhul nisbatni o'rganamiz. Formulasi esa quyidagicha bo'ladi. Was verb plus being plus verb 3. Ya'ni was verb plus being plus verbning 3-chi shakli. Firstly, we'll learn active voice, then turn to passive voice. Ya'ni active voice'dagi gaplarni, so'ng passive voice'dagi gaplarni o'rganamiz. First of all, it is affirmative sentence, ya'ni darak gap. Jack was cleaning the car yesterday. Jack kecha mashinani tozalayotgan edi. Ya'ni bu o'tgan davomli zamon hisoblanadi. O'tgan zamonda ma'lum bir ish harakat boshlanib, o'sha vaqtda davom etayotgan ish harakatni bildiradi. Aynan ushbu zamonimiz majhul nisbatda qanaqa bo'ladi? Ushbu gapda ko'rib o'rganishimiz mumkin. The car was being cleaned by Jack yesterday. Mashina kecha Jack tomonidan tozalanayotgan edi. Ya'ni nima tozalanayotgan edi? Mashina tozalanayotgan edi. Ish harakatning bajaruvchisi esa Jack va ish harakatning bajaruvchisini ko'rsatishimiz uchun esa by so'zidan foydalanamiz. Buni o'tgan darsda ham o'rgangan edik. Next turn is negative sentence, ya'ni inkor gap. Jack wasn't cleaning the car yesterday. Jack kecha mashinani tozalamayotgan edi. The car wasn't being cleaned by Jack yesterday. Mashina kecha Jack tomonidan tozalanmayotgan edi. Ya'ni inkor gap yasashimiz uchun to be'dan so'ng not qo'yamiz. Next turn, interrogative sentence, ya'ni so'roq gap.
Was Jack cleaning the car yesterday? Jack kecha mashinani tozalayotgan edimi? Passive voice ya'ni majhul nisbatda esa quyidagicha bo'ladi. Was the car being cleaned by Jack yesterday? Mashina kecha Jack tomonidan yuvilayotgan edimi? Ya'ni to be objectdan oldinga chiqadi. The next one it is the passive for a present perfect. Endi tugallangan oddiy hozirgi zamon uchun mashg'ul nisbatni o'rganamiz. Formulasi esa quyidagicha bo'ladi. Have has plus been plus verb 3. Ya'ni have has plus been plus fe'lning 3-chi shakli. First of all we'll learn active voice then passive voice as usual. Ya'ni birinchi o'rinda aktiv gaplarimizni va bu orqali majhul nisbatdagi gaplarimizni o'rganamiz. First of all, affirmative sentence. They have done their homework. Ular uyga vazifalarini qilib bo'lishgan. Ya'ni bu gapimiz present perfectdagi, ya'ni tugallangan oddiy hozirgi zamondagi gap hisoblanadi. Ular uyga vazifasini qilib bo'lishgan. Ularning uyga vazifa qilib bo'lishgani aniq, lekin qachon qilib bo'lishgani noaniq. Shuning uchun ham bu present perfect hisoblanadi. Va bu gapimizni passive voice-ga, ya'ni majhul nisbatga o'tkazmoqchi bo'lsak, quyidagicha bo'ladi. The homework has been done by them. Uyga vazifa ular tomonidan bajarib bo'lingan. Ya'ni the homework object, ya'ni to'ldiruvchi subject-ga egaga aylanadi va has been hamda fe'lning 3-chi shakli. Do, did, done. The next one it is negative sentence. They haven't done their homework. Ular uyga vazifalarini qilib bo'lishmagan. The homework hasn't been done by them. Uyga vazifa ular tomonidan bajarib bo'linmagan. Inkor gap yasashimiz uchun esa has'dan so'ng, ya'ni have has'dan so'ng not qo'yamiz. The next one it is interrogative sentence, ya'ni so'roq gap. Have they done their homework? Ular uyga vazifalarini qilib bo'lishganmi? Has the homework been done by them? Ular uyga vazifalar ular tomonidan bajarib bo'linganmi? So'roq gapda esa have has objectdan passive voice-da, ya'ni majhul nisbatda objectdan active voice-da esa subjectdan oldinga o'tadi. The next one it is the passive for past perfect. Keyingi mavzumiz past perfect, ya'ni tugallangan o'tgan zamon uchun majhul nisbat. Formulasi quyidagicha bo'ladi. Had plus been plus done, ya'ni fe'lning 3-chi shakli. The teacher had checked the answers before the lesson. Darsdan oldin o'qituvchi javoblarni tekshirdi. Ushbu gapimiz past perfect, ya'ni tugallangan o'tgan zamondagi gap hisoblanadi. Va bu gapni passive voice-ga majhul nisbatga o'zgartirganimizda to'ldiruvchi egaga aylanadi. Ya'ni to'ldiruvchi bu yerda answers javoblarni, bu esa egaga aylanadi. The answers had been checked by the teacher before the lesson. Darsdan avval javoblar o'qituvchi tomonidan tekshirildi. The answers, ya'ni to'ldiruvchi egaga aylandi. Had been hamda checked, ya'ni fe'lning 3-chi shakli. The next one it is negative sentence, ya'ni inkor gap. The teacher hadn't checked the answers before the lesson. Darsdan avval o'qituvchi javoblarni tekshirmadi. The answers hadn't been checked by the teacher before the lesson. Darsdan avval o'qituvchi tomonidan javoblar tekshirilmadi. Ya'ni inkor gap yasashimiz uchun esa haddan so'ng not so'zini qo'yish orqali yasaymiz. The last one it is interrogative sentence, ya'ni so'roq gap. Has the teacher checked the answers before the lesson? Darsdan avval o'qituvchi javoblarni tekshirdimi? Has the answers been checked by the teacher before the lesson? Darsdan oldin javoblar o'qituvchi tomonidan tekshirildimi? So'roq gap yasashimiz uchun esa had objectdan, to'ldiruvchidan oldinga chiqadi. Agarda u aktiv gap bo'lsa, had egadan oldinga chiqadi. Demak, keyingi topikimiz, ya'ni mavzumiz be going to. Be going to uchun majhul nisbat.
Be going to o'zbek tiliga oddiygina qilib moqchi deb tarjima qilinadi, ya'ni rejalashtirilgan ish harakatlar uchun ishlatiladi. Masalan, men ertaga Toshkentga ketmoqchiman yoki men IELTS sertifikati topshirmoqchiman. Men TOEFL sertifikati olmoqchiman. Desek, ushbu gaplarimiz hammasi rejalashtirilgan gaplar hisoblanadi va bunday gaplarda biz be going to dan foydalanamiz. Demak, be going to ning passiv shakli, ya'ni majhul nisbat shakli formulasi quyidagicha bo'ladi. To be plus going to plus be plus verb 3. Ya'ni to be amis are plus going to plus be plus feeling 3-chi shakli. Masalan, affirmative sentence, ya'ni daraka. They are going to invite Max to the party. Ular Max'ni bazimga taklif qilishmoqchi. Demak, bu rejalashtirilgan ish harakat hisoblanadi va active voice'da quyidagicha foydalanadi. To be, going to hamda fe'lning birinchi shakli. Endi bu gapimizni majhul nisbatga o'zgartirmoqchi bo'lsak, quyidagi formuladan foydalanamiz. Ya'ni majhul nisbatga o'zgartirayotganimizda object, ya'ni to'ldiruvchi egaga aylanadi. Ushbu gapimizda object esa Max, ya'ni to'ldiruvchi. The next form passive voice. Max is going to be invited to the party by them. Max ular tomonidan bazmga taklif qilinadi. Ya'ni Max to'ldiruvchi egaga aylandi hamda is, to be, going to, be hamda fe'lning 3-chi shakli invite, invited. The next one negative sentence, ya'ni inkor gap. Inkor gap yasashimiz uchun oddiygina to be'dan so'ng not so'zini qo'yish orqali yasaymiz. They are not going to invite Max to the party. Ular Max'ni bazmga taklif qilishmoqchi emas. Max isn't going to be invited to the party by them. Max ular tomonidan bazmga taklif qilinmaydi. Interrogative sentence, ya'ni so'roq gap. So'roq gap yasashimiz uchun esa to be'ni egadan subject yoki objectdan, passive voice desa objectdan oldinga chiqaramiz. Are they going to invite Max to the party? Ular Max'ni bazmga taklif qilishmoqchimi? Is Max going to be invited to the party by them? Max ular tomonidan bazmga taklif qilinadimi? Ushbu mavzumiz be going to, ya'ni moqchining passiv shakli, ya'ni majhul nisbat shakli edi. Now turn to passive form models. Ya'ni o'zbek tilida modal verblar, modal verblarning majhul nisbatdagi holati qanday bo'ladi? Bularni birgalikda o'rganamiz. Formulasi quyidagicha bo'ladi. Models plus be plus verb 3. Ya'ni modal verblar plus be plus fe'lning 3-chi shakli. Ingliz tilida ko'plab modal fe'llari bor. Qobiliyatni ifodalash uchun yoki taxminni, gumonni ifodalash uchun har xil modal verblardan foydalanamiz. Kelgusi videolarimizda albatta modal verblar, ya'ni modal fe'llar haqida ham alohida mavzu qo'yamiz va siz o'rganib olishingiz mumkin bo'ladi. Birinchi o'rinda modal verblarning aktiv gaplarini hamda esa passive voice, ya'ni majhul nisbatdagi holatini o'rganamiz. First of all, affirmative sentence, ya'ni darak gap. They might invite Andy to the party. Ular Andy'ni bazmga taklif qilishlari mumkin, ya'ni taxminni ifodalayapti va bu gapimizni passive voice'ga o'zgartiradigan bo'lsak, Andy, ya'ni to'ldiruvchimiz ega bo'lib o'tadi. Andy might be invited to the party by them. Andy ular tomonidan bazmga taklif qilinishi mumkin. Ya'ni might modal verbi hamda be hamda verb 3, ya'ni fe'lning 3-chi shakli. The next one negative sentence, ya'ni inkor gap. They might not invite Andy to the party. Ular Andyni bazmga taklif qilmasliklari mumkin. Majhul nisbatda esa quyidagicha bo'ladi. Andy might not be invited to the party by them. Andy ular tomonidan bazmga taklif qilinmasligi mumkin. Inkor gap yasashimiz uchun, ya'ni modal verblardan so'ng not so'zini qo'yamiz.
The final one, it is interrogative sentence, yani soru gap. Might they invite Andy to the party? Ular Andy'ni bazimga taklif qilishlari mumkin mi? Might Nima bo'ldi? The next one, it is interrogative sentence, yani soru gap. Might they invite Andy to the party? Ular Andy'ni bazimga taklif qilishlari mumkin mi? Might Andy be invited to the party by them? Andy ular tomonidan bazimga taklif qilinishi mumkin mi? Ya'ni so'roq gap yasashimiz uchun modal so'zlarni egadan oldinga chiqaramiz. Now turn to our favorite book, Destination B1. Endi sevimli kitobimiz Destination B1 orqali o'rganamiz. Sizga har safar PPT, ya'ni prezentatsiyalar taqdim qilinadi. Chunki mavzularimiz yana ham tushunarliroq bo'lishi uchun bu PPT'larni tayyorlaymiz va bugungi darsimizni ham prezentatsiyalarimiz orqali yaxshilab o'rganib oldik, ammo kitob orqali bittagina narsani yana ham chuqurlashtirib o'rganamiz. Passive voice, ya'ni majhul nisbatda harakatni kimdir tomonidan, ya'ni insonlar tomonidan bajarilganligini ko'rsatish uchun biz by so'zidan foydalanamiz. Buni siz allaqachon bilasiz. Ammo harakatlarni nimadir orqali bajarilganini ifodalash uchun esa with, ya'ni bilan so'zidan foydalanamiz. Masalan, my sister's bedroom was painted by my parents. Opamning yoki singlimning xonasi ota-onam tomonidan bo'yaldi. Demak, bunda insonlar bo'lgani uchun by so'zidan foydalandik. Ushbu gapimizda esa soup is usually eaten with a spoon, ya'ni sho'rva odatda qoshiq bilan yeyiladi. Ya'ni nima orqali? Qoshiq orqali. With so'zidan foydalandik. Now turn to home assignments. Endi uyga vazifalarga o'tamiz. Har bitta mavzudan so'ng uyga vazifalarni, ya'ni mashqlarni bajarsangiz, mavzuni tushunishingiz yana ham osonroq bo'ladi. Ey mashqimiz. Look at the picture and match to make sentences. Ya'ni rasmga qarashimiz va rasm orqali gaplarni to'ldirishimiz, ya'ni mos gaplarni bog'lashimiz kerak bo'ladi. Birinchisi, the carnival lorry, ya'ni karnaval yuk mashinasi. Masalan, qaysi birini qo'ysak to'g'ri bo'ladi? D javobimiz. The carnival lorry is being driven by a clown. Ya'ni karnaval yuk mashinasi masqaraboz tomonidan haydalyapti. D javobimiz to'g'ri. Rasm orqali gaplarimizni moslashtiramiz. Bunda esa present continuous'ning, ya'ni hozirgi davomli zamonning majhul nisbatidan foydalandik. Keyingi mashqimiz B mashq. Look at the picture again and circle the correct word. Ya'ni mashqlarimizda ikkita so'z berilgan va bu so'zlarning mosini tanlab qo'yamiz. Birinchisi, the balloons had all been blown, ya'ni formula bo'yicha past perfectning passive voice shakli had plus been plus verb 3, ya'ni fe'lning 3-chi shakli. Shuning uchun ham blown so'zini tanladik. Blow, blue, blown. Keyingi mashqimiz C mashq. Complete using by or with, ya'ni by yoki with so'zlardan birini tanlab qo'yamiz. That book was written by my uncle, ya'ni bu kitob tog'am yoki amakim tomonidan yozilgan. Shaxsni ifodalash uchun by so'zidan foydalandik. Qolgan gaplarimizni ham xuddi shunday bajaramiz. Keyingi mashqimiz D mashq. Complete each second sentence so that it has a similar meaning to the first sentence. Write no more than 4 words. Ya'ni birinchi gapimizga ma'nosi bir xil bo'lgan ikkinchi gapimizni yozishimiz kerak. Bunda esa passive voice, ya'ni majhul nisbatdan foydalanamiz. I think John has taken my jacket. O'ylashimcha John mening kurtkamni olgan. Endi bu gapimizni passive voice majhul nisbatga o'zgartiramiz. I think my jacket has been taken by John. Ya'ni kurtkam John tomonidan olingan.
Keyingi, oxirgi mashqimiz. Read the text and answer the questions. Use correct form of the passive. Ya'ni tekstni o'qiymiz va tekst bo'yicha savollarga passive voice, ya'ni mashg'ul nisbat orqali javob beramiz. Does only one person do the housework in Lisa's house? Lisa'ning uyida uy ishlarini, ya'ni uyga uy ishlari, idish yuvish, uyni tozalash kabi ishlarni bir kishi bajaradimi degan savol. Endi tekstni o'qiymiz va bunga javob beramiz. At home we all share the housework. Uyda biz hamma uy ishlarini birga qilamiz. Demak, javobimiz hamma. No, the housework is shared by everyone. Ya'ni uy ishlari hamma tomonidan qilinadi. Shu kabi qolgan gaplarimizni ham to'ldiramiz. So, our lesson is over today. Goodbye.